Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan biz to be mavzusi haqida gaplashamiz. Ya'ni to be be deylik. Be ya'ni bo'lmoq degan ma'noni bildiradi. Ya'ni hozirgi zamonda am is are ga to'g'ri keladi. Ya'ni tarjimasi kimdir bo'lmoq, nimadir bo'lmoq, qandaydir bo'lmoq. Misol keltiradigan bo'lsam, My name is to be verb yo'qda. My name is Lisa. Mani ismim Liza. Chiroyli tarjima qilish uchun, lekin mani ismim Liza bo'ladi deb tarjima qilamiz. Ya'ni be bo'lmoqda shuning uchun. Yoki I'm American. Ya'ni am bu yerda I am bilan qisqartilgan varianti. I'm American. Ya'ni man amerikalikman. Yoki I'm a student. Man talabaman. Man talaba bo'laman. Xuddi shunaqa. Ya'ni nimadir bo'lmoq, qandaydir bo'lmoq yoki kimdir bo'lmoq deb tarjima qilsak bo'ladi to be ni va bu ayni paytda, hozirda degan ma'noni bildiradi. O'tgan zamonda emas yoki kelasi zamonda emas. Aynan hozir u shunaqa yoki ular shunaqa. Xo'p, endi bu yoqda biz pozitiv form haqida gaplashamiz. Ya'ni ingliz tilida 3 xil shakli bor. O'zi o'zbek tilida ham xuddi shunaqa, ya'ni pozitiv form, darak shakli, negative form, inkor shakli and question form, so'roq shakli desak bo'ladi. Biz sizlar bilan pozitiv form haqida gaplashamiz. I, men degani bilamiz. Hop, I ga nisbatan har doim am ishlatamiz va bu hozirgi zamonni bildiradi. I'm a student. Mana bu yerda misol ko'rganimizdek, I'm a student. Man talabaman, man talaba bo'laman. Endi he, she, it, we, you, they bilan hamma biladi. Yana bir marta takrorlab o'taman. He o'g'il bolaga nisbatan u degani, she qiz bolaga nisbatan u, it narsa yoki jonzotga nisbatan u degan ma'noni bildiradi va hamma ular uchun, ya'ni he, she, it uchun is ishlatamiz. Keyingisi we biz degan ma'noni bildiradi. We are student. Biz talabamiz. We are students. Biz talabalarmiz. You are a student. Siz talabasiz. Like this. Keyingisi they are students. Ular talabalar. They are doctors. Ular doktorlar. We, you, they uchun har doim biz ishlatamiz are va bu hozirgi zamonda kimdir, nimadir, qandaydir bo'lmoq degan ma'noni bildiradi. Xo'p, bu yoqda uchinchi ustunda shunchaki qisqa shakl, ya'ni short form deyiladi, ya'ni qisqa shakli. I'm, his, she's, it's, we're, you're and they're. Ya'ni bu inglizlar, ya'ni og'zaki nutqda, ya'ni while they're speaking gapirayotganda qisqa shakli, ya'ni short form ishlatish. Shuning uchun buni bilib qo'yganimiz yaxshi. Xo'p, bugunchalik shular edi. Ya'ni am is are, I ga am, he she it is, we you they are ishlatamiz va to be, ya'ni be bo'lmoq hozirgi zamonda ayni paytda shunaqa degan ma'noni bildiradi va qandaydir, nimadir yoki kimdir bo'lmoq degan ma'nolarni bildiradi. Okay guys, hop, davom ettiramiz. Unit 1, birinchi unit, to be mavzuyimiz bo'yicha berilgan uyga vazifalarni ko'rib chiqamiz. Ya'ni qanday bajarishimiz kerak. Hop, birinchi exercise, ya'ni biru birda juda ham oson. Shunchaki siz short form, ya'ni qisqa shaklini yozishingiz kerak. Ya'ni she is, she's, they are, they're. Xuddi shunaqa yozib chiqasiz hammasini. Keyingisida am is are, ya'ni to'g'ri joyga am yoki is yoki are qo'yishimiz kerak. Misol uchun the weather it bo'lgani uchun is ishlatildi. I ga nima ishlatamiz? Am ishlatamiz. Xuddi shunaqa. Qolganlarni ham xuddi shu tartibda bajaramiz. Keyingisi, bu yoqda endi to be bilan birga subject, ya'ni I, we, you, they, he, she, itlar bilan birga ishlatishimiz kerak. Ya'ni gapni tarjima qilamiz va shunga qarab qo'yamiz. Misol uchun, I'm not hungry, I am thirsty. Ya'ni mani qornim och emas, man chanqadim. Xuddi shunaqa, ya'ni bu yoqda I ishlatilgan, bu yoqda ham xuddi shuning uchun ham I yoki ismiga qarab. Endi keyingisi bu yoqda Liza, ya'ni birinchi unitdagi mana bu Liza o'zi haqida gapirgan. Siz ham xuddi shu tartibda o'zingiz haqingizda gapirishingiz kerak. To be'dan foydalanamiz. Misol uchun my name is nimadir. I am misol uchun yoshingiz xuddi shunaqa. Lizanikiga bitta qarab olsanglar yana ham oson bo'ladi. Keyingisi rasmlarga qaraymiz. Mana bu so'zlardan to'g'risini qo'yamiz faqat to be bilan birga. Misol uchun they ikkinchi rasmdagi. They ga almashtiramiz are. Endi nima qilishyapti ular? Sovuq qotishyapti. They are cold. Xuddi shunaqa. Endi bu yoqda pozitiv yoki negativdan foydalanib gap tuzishingiz kerak ekan. Ya'ni it, misol uchun it hot today. Misol uchun xohlasangiz it's hot deysiz, xohlasangiz it's not hot today deysiz. Xuddi shunaqa qolganlari ham to be dan foydalanib yoki pozitiv yoki negativ, ya'ni notlik yoki notsiz gap ishlatamiz. Oxirgisida bular hammasi o'zingiz haqingizda, o'zingizni holatingiz haqida to be dan foydalanib yozasiz. Misol uchun agar och bo'lsangiz aytasiz I am hungry. Xuddi shunaqa tartibda uyga vazifalarni bajaramiz.